assalomu alaykum zebinus ahmedova man psixolog psixoterapevt yana semizlik haqida yo semizlik haqida emas bu safar parxez haqida inson o'zini tanasini semirib ketganligini ko'rganida endi nima qilishim kerak degan savolga baribir xohlasa xohlamasa murojaat qiladi bir, bir muddat payt semirib ketdim bunga tug'ishim sabab bunga kasal bo'lganim sabab bunga stresslarim sabab bunga harakatsizligim sabab bunga ishim bo'lmaganligi sabab bunga ishim ko'p bo'lganligi sabab deb qancha mas'uliyatlarni boshqalarni bo'yniga zimmasiga qo'yadi ya'ni men sabab emasman sen sabab bo'lding deb o'shalardan ko'rib yuradi qancha endi o'shalar yo'qolsa yana o'rnimga o'zimni avvalgi holatimga kelib olaman degan qanchadir bir yillar oylar davomida ishonchi bo'ladi endi o'sha qarasa tana semirsa semiryaptike ozmayapti mana shu paytda o'zini yana endi yomon ko'rib ko'radi endi yomon ko'ryapman o'zimni nimaga bunaqa bo'lib ketyapman bu ko'ylagim sig'mayapti endi kattarog'ini olishim kerak kattasini olib kiyadi Kim bir payta yana bu ham sig'mayapti Kattaroqni olib keyishim kerak uni kattaroqni olib keyyapti qarabsizki o'sha tana bir paytda o'ziga yoqimsiz kattaroq holatga kelib qolgan bo'ladi bu paytda endi har safar o'lcham o'zgartirganda razmer o'zgartirganda o'sha inson bir o'zini yomon ko'rib yoki vaziyatni yomon ko'rib ammo qabul qilib qiladi o'sha semizligini qabul qilgandan keyin endi shu semizlik bilan birga yashayveraman deydi yo bo'lmasa olishim kerak deydi har ovqatga qaraganda dieta qilgisi kelib qoladi dietani bir kun boshlaydi besh kun qilolmaydi besh kun qiladi bir kun qilolmaydi undan keyin yurib ko'radi qanaqadir bir sport zallarga yozilib ko'radi unga ham bir kun boradi undan keyin bormay qo'yadi majburlab chaqirishsa pulingiz qolib ketdi keling deyishsa mayli qolsa qolar deydi lekin bormaydi ya'ni ə, semizlik psixologik muammo semizlik bu kasallik ammo bu psixologik muammodan kelib chiqqan kasallik siz o'zizni hayotingizni o'zizni tanangizni o'zizni imkoniyatlaringizni sizni boshingizga kelib qo'ngan stresslarni boshqarmas ekansiz ular sizni boshqa va endi siz o'zingizni himoya qilish uchun e, organizmingizdagi modda almashnuvlarni o'zgarib ketish darajasidagi semizlikdan foydalanib qolasiz xohlasangiz xohlamasangiz ya'ni semizlik bu modda almashinuvini sekinlashishi o'zgarishi tubdan izdan chiqishi bilan bo'ladigan holatdir inson ertangi kuniga ishonmaganida modda almashnuvi zaxiralash rejimi bilan ishlaydi ya'ni unga olib qo'yish kerak yo'q olib qo'yish kerak ertaga bir narsa bo'lib qoladi bu hayotda qo'rqib yashayapti ovqatsiz qolib ketishi mumkin sharoiti yaxshi bo'lmasligi mumkin baxtsiz bo'lib qolishi mumkin uning uchun ana bir narsani tashlab qo'yish kerak degan modda almashnuv keladi modda almashnuvni sekinlashishi yana insonni gipodinamiya holatiga ya'ni bexollik ko'p harakat qilaolmaslik ko'p harakatdan qochish g'ayrat yo'qligi tez charchab qolish holatlariga olib keldi endi qarabsizki порочный круг deydi uzilmas aylanani ichiga kirib qolgandek bo'ladi inson sizga bitta gap aytishim mumkin hech qanaqa parxez sizni ozdirmaydi agarki siz o'zizni parxigizni qo'liga topshirsangiz hech qanaqa buyuk mutaxassis sizni ozdirmaydi qachonki siz mas'uliyatni o'z zimmangizga olib buyuk mutaxassis aytayotgan ishni işte, qilmasangiz irodangizni maqsadingizni oldingizga qo'ygan e, vazifani bajarishni o'z zimmangizga ma's'uliyatni o'z zimmangizga olmasangiz hech qanaqa parhez hech qanaqa buyuk mutaxassis birovlarni kelib sizni tanangizni uqalab ozdirib berishiyu tashqi dunyodan kelib sizni yog' to'qimalaringizni e, sun'iy ravishda ximiyaviy vositalar yordamida eritib berish ertaklari sizga hech qanday ta'sir yana shunaqa ertak terapiyani mahsulotlari bor qorningizga ulab olasiz ekan qorningizga tokni ta'sir qipirib qilib qilib turar ekanda yog'ni eritib berar ekan moda am modda s buzilganligichi uni hech qanaqa tashqaridan kelayotgan massaj trenajeri ham kimdir tanangizni uqalab berishi ham ketma ket saunaga kirishingiz ham sizni ozir saunaga kirish yog'ni e, yog' e, deb de, bitta narsa ertadi yog' yonganda ya'ni sizni tanangizni ichidagi yog' kilokaloriyaga gə aylangandagina gə u yo'qoladi kilokaloriyaga yog'ni işi... aylanishi uchun siz harakat qilishingiz kerak qo'lingiz harakat qilishi kerak oyog'ingiz harakat qilishi kerak jussangiz harakat qilishi kerak fikrlash miyangiz harakat qilishi kerak shundagina modda almashinuv o'zgarib endi tanangizdagi ortiqcha yog'ni chiqarib tashlaysiz ba'zilar aytadi man kuni bilan ishlayman semizman ba'zilar aytadi man kuni bilan bilasizmi qancha mehnat qilaman semizman ba'zilar aytadi bilasizmi man qancha fizkulturaga boraman shepingga boraman ozmayapman ba'zilar aytadi men ovqatimni kamaytirdim baribir ozmayapman ya'niki siz besh kun harakat qilsangiz ham qaysidir organizmingizni burchagida ozish protsessi boshlandi faqat uni ko'zingiz ko'rmayapti chunki inson tanasidagi yog'larni chiqarib tashlashi uchun uzoq mehnat qilish kerak birinchi mehnat bu hayot dan bahra olish hayotdan zavqlanish bilan amalga oshiriladi ya'ni inson ich iç ichidan xursand bo'lib dunyodagi g'amu tashvishlardan yechim topa olgan joydan boshlab u hayotda baxtli yashashni boshi shundagina tana baxtli tanani sizga taqdim qiladi bu qadr rasoli semizlik bu insonni ichida juda ko'p stresslar boshidan o'tkazgan travma psixologik jarohatlar borligi haqida dalolat beradi parxez insonni yanayam kayfiyatini yo'qolishiga o'zi hayotingda baxt yo'q dasturxoningda ham ovqat juda ko'p lekin sen mana shuni yeb olishing kerak degan bir psixologik zarbalarni beradiki inson chidolmay bu parhezdan chiqib ketishga -ke, -ke, majbur bo'ladi yoki kuniga ikki soatgina borib shepingda shug'ullanib qo'ydim deb o'zini tinchlantiradida undan keyin avvalgi rejimga qaytadi ikki soat sizni sheping bilan shug'ullanganligingiz sizni ikki soatgina semizlikka qarshi harakatingizdan dalo oladi lekin sizni yigirma to'rt soat boshqacha yashashingiz kerakki siz boshqacha insonga butunlay o'zgarishingiz kerak faqat ovqatlaringiz emas sizni fikrlaringiz o'zgaradiki fikrlaringizdagi hayotdan lazzatlanish hayotdan zavq olish hayotdan hayotdagi boshingizga tushgan muammolarni yecha olaman deb ichingizda kuch topishingiz ana shu yoqda ya'ni insonni hissiyotlari judayam katta kilokaloriyalar talab qiladi bu kilokaloriyalar o'sha yog'ni ham erishiga sabab bo'ladi qachonki inson hayotdan nolisa hayotdan qiynalsa bu qiyinchiliklarini unuta olmasa depressiyaga tushaversa boshqalarni yomon ko'raversa organizmda endi hamma qon to'g'ri распределение bo'lmaydi oshqozonga kam qon keladi keyin oshqozon majbur bo'ladiki qonni o'ziga chaqirishga ishtaha bilan chaqiradi man ishtaham ochilib ketdi mazza qilgim kelyapti ovqat yegib to'yingim kelyapti miyamga endorfinlar ke kelib bir hayotdan zavq olsammikan degan holat paydo bo'ladi va a, organizm ana shu ishtahani ko'pligidan ham hayotdan ishtaha orqali yegan ovqatidan lazzat oladi ishtaha bu nafs qorin ochlik bu ehtiyoj qorningiz ochsa meni qornim och deding va ovqatlan bu semirtir. lekin men nima yesam ekan biron narsa yetmasa qilib o'zimni kayf qilib kayfiyatimni ko'tarib olsammikan degan tuyg'u va o'sha paytdagi yegan ovqatingiz sizni semirtirib yuboradi va sizni modda almashinuvingizga ta'sir demak parhez kerak hattoki kosmetologlar qorindan qirq kilo yog'ni olib tashlashi ham kerak ammo bu sizga faqatgina ko'makchi agar kosmetolog sizni qorningizdagi yog'ni olib tashlagani bilan siz tanangizdagi modda almashinuvni o'zgartirmas ekansiz tanangiz yog'ni ishlab chiqarib zapas qilish rejimida semizlik tomon maqsad qo'yib ishlar ekan kosmetologni olib tashlagan yog'larni o'rnini yaqin kunda to'ldiriuborih to'ldiribyorish ehtimolingiz bor sizga qattiqqo'llik qilayotgan o'sha shaping ustozingiz ham ketgan kuni siz yana o'zizni irodangizga kuningiz qolsa siz yana semirib ketasiz sizn dasturxoningizga qo'yilgan ovqatlarni qaysi biriga qo'lingizni uzatay qaysi biriga uzatmay degan o'zingizga talabni qo'yib mana shu manga yetadi degan irodani qo'ya qo'yaolmas ekansiz qo'lizga bir urib yema buni semirib ketasan degan odamlar sizga yordam berolmaydi esingizda tutsin demak avvalo psixologik muammoni yechish orqali irodaga hayotingizdagi bo'lib o'tgan voqea hodisalardagi muammolarni o'sha jarohatlarni unutaolmayotgan kunlaringizni kechira olmayotgan odamlaringizni yomon ko'rishlaringizni hammasini uloqtirganingizda sizdan semizlik ketar